Obunachilar, buqani вообще idealdan kerakmidi? Bugungi o'sha yemga tayyor va talaba variantlarni topib qo'ydik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shuhrat Uz kanalining ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar va o'ptimchilar yig'ilgan qishloq Saroy qishlog'ida sotiladigan buqalar bor ekan, o'shalar обзор ini olib beramiz. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yasizlar. Hafta kuniga keladigan bo'lsak, hafta kuniga 1 oktyabr, haftaning chorshanba kuni, 2025-yil. Qani bo'lmasa, to'liq ma'lumotlar Usmonjon akamizni o'zlaridan olib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shabjon, kelyapsizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Suyumsizlar? Xudo xohlasa, videoda oxirigacha ko'ringlar. Sizlar uchun narxlar yengil qilib, valloh sifatlisini olib kelganmiz, xudo xohlasa, narxlar zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Laykni bosib turinglar. Shabjon, kelyapsizmi? Mollarni ko'rsatib turing, mollar udora keldi, aka. Narxlar o'ta yengil bo'ladi. Albatta yengil bo'ladi, xudo xohlasa, bugun. Вообще sifatlisidan so'ragan akalar uchun вообще zo'rlardan yetib kelgan ekan. Qani, o'zi qaysi tomondan boshlaymiz? Boshqadan bir boshqatdan boshlab, obunachilarni ko'rsatib, kattalardan ko'rsatib ketaveramiz, ha, obunachilarga. Qo'li polvonlardan so'ragan akalar uchun Mol черный пёстрый udora. Pastdagi nomerlarga tezda aloqaga chiqaverasizlar. Narxlar juda ham yengil bo'ladi. Ana bo'lmasa, buni bir qator oyoq-qo'llarni ko'rsatib. Черный пёстрый udora. Shuhratjon, вообще конкретно. Narxlar o'ta yengil bo'ladi. Narxlar albatta, mol ham sifat. Bugun narxi ham go'zal, mollar ham go'zal, xudo xohlasa. Faqat zo'rlaridan deydi. Bo'ylari 120 santimetr. Bo'ylari 120 santimetr. 120 ga. Bu birinchisi. Va? Черный пёстрый. Yem yeb turadi. Tayyor, xudo xohlasa, yemni olib borsa ko'taraveradigan variant. И mana bu yerda ikkinchisi bor mana. Mana bu endi Qora pantera ishqibozlari va mana buni ham bo'ylari 122, 120 ga oshaveradi ikkalasi ham. Oshaveradi. 120 dan ketaveradi ikkalasi ham. Molni xudo xohlasa sifatlari. O ustini ham ko'rsatingda. O'sha sifatli, faqat Xudo zo'rlaridan. xohlasa, sifat yoradi. Bu ikki. Va nechtasiga Ikkalasi. narx aytiladi? Ikkitasiga aytaveramiz, ikkalasiga. Va narxi Черный qanaqa пёстрый bo'ladi? qora pantera. Va narxi yengil. Qancha Bir deysiz? 19, 19 ham demaymiz. Obunachilar 18 ming, 2 mingdan telefon qilib chaqirib o'tib beraman 18 ming 2dan. Shuhrat Uzdan deyishadi. Voy, o'tib beraman, kami bor. 18 million so'mdan kamiga o'tib berasiz telefon qilishda. 18 ming 200 emas, mayli. O'rtamiz ikkimiz. 18 ming 100 dan telefon voy, telefon qilsa 18 ming 100 dan mayli, telefon qilsa mayli, chaylab o'tib beraman. Mana molni ko'ring. Kamiga yeriga o'tib Mol ideal mol. beriladi. Xudo xohlasa, mol sifatli. Va доставка si qayergacha bo'ladi? Voy, доставка si men aytgan narxga mayli, vodiy bo'ylab qilib beraman. O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holda, xudo xohlasa. Kelishilgan Ha. holda beriladi. Yedishlikka qancha garantiya Bir hafta sinab olishaveradi. Yedishlikka bir hafta garantiya. Albatta. Yana Mana bu черный endi пёстрый keyingilar. Udori. Yana bitta. Коробка ni ko'ring. O'ta polvon, baquvvat narsa. variantlari. Ha. Mol ideal molni. Oyoq qo'llar. Bu birinchisi. Ha. Bo'ylari Bir qator o'lchab ketamiz. Bo'ylari 117 ga olishaveradi. Bular bir 17. 17. Bu birinchisi. Ha, bu birinchisi. Mana bu mol bilmasang targ'ilon, polvon. So'raganlar uchun. Bu ikkinchisi. Ha, bu ikkinchisi mana. Molni ko'rsatib qo'ying. Вообще ideal bu ham. Bular bir 18, bir 17. Shunday. Bu ham o'ta polvon narsa. Yem yeb turgan varianti o'ta polvon, ideal narsa bu. Mayda, mana uchinchisi bor. Shved Ha, so'rab endi oldi. Oq tumshuq, oq quloq, belda полоса si bor deganligi mana. Oyoq qo'li polvon Shved variantlardan. Udora, ha. Molni sifati ham o'ta go'zal. Oq quloq, oq tumshuq. Oq quloq, oq tumshuq, конкрет narsa. Bular Yemni olib borib, yemni berishaveradi. Боевой. Yemni o'ta bu uchalasi. Narxi qanaqa bo'ladi uchovini? Uchalasini bir joyga olishsin. Yengil qiladi. Ha, bular bitta aytamiz. Xudo xohlasa, obunachilarga. Uning 17 ming 200 dan berishar, kamini qilib beraman. 17 million 200 ming so'mdan kami bor. Bu obunachilar shayda o'tib ketadi, 100 mingdan 17 ming 100 dan berishsin bo'ladimi? 17 million, 17 milliondan kamiga o'tib Ha, berasiz. Telefon qilsa o'tib beraman. Ha, obunachilar telefon qilsa, voy, telefon qilsa ishlarni bitirib beraman, xudo xohlasa. Chiroyli qilib o'tib, narxlar beramiz. Mollar xudo xohlasa maza qilishadi, xudo xohlasa. Mana endi bu keyingilar. Mayda 3 ta udor bor, bu boqma. Uchtasi birdan. Ha. 6 tadan bitta olaman desa, 6 tadan bittaga ham beraman. Men uchtasi bor. Mana birinchisi Birinchisi. Eshton Svet. Oyoq qo'llar bu varianti. Oyoq qo'l uzun variant so'rag'anlar, mana oyoq qo'l uzun. Bo'ylari 118 ga olishadi. 119, 18, ha. Bir 18 ga olishaveradi. Ha, molni ko'ring. Mana bu birinchisi. Uzunlik bunaqasini ham bitta ko'rsatib qo'ying, gazini ham o'ta uzun narsa. O'ta uzun variantidan Ha, boqaman degan bu ekanlar. bir. Demakda qora panterasi bor. Mana Qora endi panteraga ikkinchisi. ishqibozlar, ha. O'ta конкрет narsa bu. Qorasidan Ha, so'raganlar uchun. Bo'ldi. Конкрет i. Oyoq qo'llar Turishini qarang. baquvvat, orqa Bo'ylari 116 olishaveradi buni. Ha. Bu ikkinchisi. Imayda. Endi uchinchisi. Ha, mana. Korpus butuni shu vash polvoni. Zo'r. Ko'rson mana bo'ldi, konkret. Turishxonadan o'ta polvon, geroy narsa. Bu uchinchisi. Bo'ylari Bo'yi 1.15 buni. Bo'ylari 1.15. 1.15, 1.16, 1.18 ga oshaveradi. Va Xudo xohlasa narxi lekin yengil. Narxini aytingchi, yengil qilib. 16 million 300 ming so'mdan telefon qilsa o'tib beraman yana. 16 million 300 300 ming so'mdan. Ha, kami ham bor. Telefon qilsa o'tib beraman xudo xohlasa. O'ta yengil qilib, videoda agar mabodo xato kamchilik bo'lsa, telefon qilsa o'zimiz to'ldirib beramiz, ha. Mayda bitta puli yengil bor yana bitta. O'sha puli yengilidan so'raganlar uchun. Oldi. Eston shved udori. Ammo karabkasini ko'rsatib qo'ying, orqasidan orqa korpusi ham butun. Kuchli emas orqasi, ha. Variantlaridan. Oldi. Konkret narsa mana. Bo'ylari qanaqa? Bo'ylari 1.7 ga olishaveradi. Mana o'lchab ham qo'yamiz yana. Realni qilib. 1.7 ga olishaveradi bo'ylarini. 1.7 ga olishaveradi. Bo'ldi, konkreti. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi yengil. Buni 15, 15 ham obuna cho'chitmaymiz. 14 million 200 ming so'mga telefon qilishib o'tib beraman. Telefon qilishadi 14 million so'mga kamiga o'tib berasiz. Ha, telefon qilishaversa ish bitadi, ey. Ha, savdo sunnat. Bu aytilgan narx muhim emas. Xudo hozir narxlar yengil bo'ldi. Telefon qilsa yana o'tib beraman. Telefon qilgan odamni ishlatadi. Men o'taverishni yaxshi ko'raman. Mayda o'sha ishqibozlarga Angusga cho'rniy po'stra gibrid, gibrid variant, ha, gibrid ishqibozlarga mana molni dori. Mana turishini qarang. Polvondan. Oyoq qo'llari polvon, korpusi butun. I mana mol unaqa uzunligini ko'rsatib qo'ying. Kiyazi uzun. Qanaqa? Mana. Bo'ylari o'lchab ketamiz mana. Bo'ylari 1.15 ga olishaveradi. Shuncha, 1.15 ga olishaveradi. Kalla boshini ko'rsatib qo'ying. To'qol varianti. To'qol varianti. Kalla boshlari, yelkalari ham kelgan narsa. Buni narxi qanaqa bo'ladi? Narxi zot ekan, sifat ekan, qimmat bo'lmaydi. Narxi yengil. Qancha deysiz? Narxini mana 17 million so'mga telefon qilib o'tib beraman. Telefon qilishadi 16 million 800 ming so'mga kamiga yeraga o'tib berasiz. Telefon qilishsa o'tib beraman. O'tib beramiz uni. Aytilgan narxlar muhim emas, o'tib beraman. Ana endi shu narx yengilidan. Puli yengili. Narxi ham o'ta qulay bo'ladi. Yengili. Shu bonusga deyiladi-yu. O'ta yengil, xudo xolasa, bo'ylari 1 plyusga olishaveradi. 1 plyusga olishaveradi. 1 plyusga olishaveradi. Narxi qanaqa bo'ladi? Narxi yengil, bu oxirida tortishmay bitta aytaman. 11 million 500 ga kamini qilib beraman. Xinojim emas, Novvoz. 11 million 200 ming so'mga kamiga. Telefon qilishaversa o'tib beraman. Telefon qilishsa lekin o'tib berasiz. Xo'sh, Novvoz, xinojim emas. Mana bu ham sotiladimi yo'qmi? Yo'q, u sotilgan u. Qanchaga ketdi? 16 million 600 ga. 16 million 600 ming so'mga barakasi. Barakasi bo'ldi uni, ha. Telefon qilishsa misol zakazlarga ham kelib beramiz, xudo xohlasa. Ha. Ular video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan so'raymizki, bugungi videoga yakun.